بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ushbu Muharram oyini Alloh taolo bizga o'zi muborak aylasin deb Allohdan so'rab qolaman. Albatta, yangi hijriy sana Muharram oyi bilan boshlanadi. Muharram oyi esa fazilatli oylardan hisoblanadi. Muharram so'zi lug'atda hurmatlangan, ya'ni harom qilingan, ulug'langan degan ma'nolarni anglatadi. Darhaqiqat, Muharram oyi hurmatli oy. Bu oyda urush qilishlik taqiqlanganligi uchun Muharram deyiladi. Ya'ni urush harom qilingan oy hisoblanadi. Muharram oyi Alloh taolo urushni harom qilgan 4 oydan biri. Demak, bu haqiqatda ham hurmatga loyiq. Bundan ortiq hurmat yo'q. Urush harom qilingan. Bu oyda hech qaysi musulmon biror bir musulmonga urush qilishi mumkin emas edi. Bu esa islom dinimizni avvalidan urushga, qon to'kishlikka qarshi ekanligini bir ko'rinishidir. Undan tashqari, Muharram oyini Shahrulloh, Allohning oyi deb nomlandi. Bu esa yanada bu oyni ulug' ekanligini ko'rsatadi. Muharram oyi Ramazon oyidan keyingi martabada turadi. Bu oyda eng ulug' kunlardan biri ushbu oyning Oshuro kuni, ya'ni 10-kuni bor. Bu oyning hurmati, bu oyning ulug'ligini hadislardan o'rganishimiz mumkin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan quyidagi hadislar rivoyat qilinadi. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Afdalus siyami ba'da Ramazon shahrullohil muharram va afdalus salati ba'da al-farida salatul layl. Ravahul khamsa illa al-Bukhari. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan ushbu hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytyaptilarki, Ramazondan keyingi eng afzal ro'za Allohning Muharram oyidagi ro'zadir. Farz namozdan keyingi eng afzal namoz tungi namozdir, dedilar. Beshovlardan faqat Buxoriy rivoyat qilmadi. Ushbu hadis payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan tomonidan bizga Ramazondan keyingi ro'za tutishlik eng afzal bo'lgan oy ushbu Muharram oyi ekanligi va bu oyni nomi Shahrulloh, Allohning oyi ekanligini aytib o'tyaptilar. Demak, bu oyda, azizlar, ro'za tutishlik bu oyni ulug' ekanligini payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam bizga o'rgatib o'tdilar. Ali roziyallohu anhudan rivoyat qilingan yana bir hadisda aytadilarki, jaa rajulun fasa'ala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Ay shahrin ta'muruni an asuma ba'da Ramazon?" Qala: "In kunta soiman ba'da Ramazon fasum al-Muharram fa innahu shahrullohi fihi yawmun taba fihi ala qawmin va yatubu fihi ala qawmin akharin." Ravohu Termiziy va hassanahu. Ali roziyallohu anhu rivoyat qilgan ushbu hadisda aytyaptilarki, bir kishi payg'ambarimiz alayhissalomni oldilariga kelib, Ramazondan keyin qaysi oy ro'zasini tutishimni menga buyuriysiz, deb so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom u kishiga qarab, agar Ramazondan keyin ro'za tutuvchi bo'lsang, Muharramni tut, ya'ni Muharram oyini tut. Chunki u Allohning oyidir. Unda Alloh bir qavmni tavbasini qabul qilgandir va boshqa qavmlarning ham tavbasini qabul qiladi, dedilar. Ushbu hadis bizga ta'lim berib turibdiki, azizlar, mana bu oyda, demak, eng Ramazondan keyingi ro'za tutishlikka afzal ekanligini ko'rsatyapti. Chunki bu oyda bir qavmning duosini qabul qildi, ya'ni Bani Isroilning duosini qabul qildi. O'sha qavmning duolarini qabul qilganligi to'g'risida boshqa hadislarda ham yana rivoyatlar keladi. Demak, boshqalarni ham tavbasini qabul qiladigan oydir. Bu oyda albatta ko'proq tavba qilishimiz, ko'proq ibodat qilishligimiz lozim bo'ladi. Albatta, bu Muharram oyini, azizlar, biz nafl ro'zalar bilan o'tkazmoqligimiz, ayniqsa uning 10-kunini e'tibor bilan o'tkazishligimiz ta'kidlanadi. Inshaalloh, 10-kunini fazilatlarini ham gapirib o'tamiz. Ammo bu Muharram oyida ro'zalari nafl ekanligi, ixtiyoriy ekanligini ham unutmagan holda, kim ixtiyori bilan tutar bo'lsa, inshaalloh bunga katta savoblar, ajrlar, mukofotlar va'da qilingan. Muharram oyi, azizlar, bu urush harom qilingan oy deb ta'kidlanyapti. Hatto shunaqa bo'lganki, bir paytlar, bu johiliyatdan avval ham shunday bo'lgan, Muharram oylarida hatto otasini qotilini ko'rgan odam ham unga hech narsa qilmay o'tib ketgan. Islom dini kirgandan keyin esa Qur'oni Karimda Alloh taolo bu oyni hurum ekanligini, ya'ni urush harom qilinganligini aytdi. Umid qilamizki, bugun butun dunyoda bir biriga qurol o'qtarib turgan musulmonlar ushbu hadisni yodlariga olsa-yu, hech bo'lmasa mana shu oyda urushni to'xtatib, balkim tavba tazarruga o'tib, bir biriga mehr oqibat qilishlikka o'tadigan bo'lsa, inshaalloh mana shu sababidan dunyodagi barcha urushlarni Alloh to'xtatadi. Biz yashayotgan hududlar, bizning go'zal vatanimiz, alhamdulillah, tinch vatan, bizda urush yo'q, azizlar. Demak, bu oyda biz endi o'zaro bir birimiz bilan arazlashishligimizni to'xtatishimiz, qavmu qarindosh orasidagi mehr oqibatni kuchaytirishimiz kerak. Zero biz bir birimiz bilan urushmayotgan bo'lsak-da, ammo arazlashib yurgan, bir biri bilan gaplashmayotgan, bir biriga yaxshilik qilmayotgan qancha qancha insonlar bor. Modomiki bu oy mana shunday muborak bir oy ekan, azizlar, keling, bu oyda bir birimizni kechira bilaylik, bir birimizga yaxshilik qilaylik, ezgulik qilaylik. Inshaalloh mana shu oyning fazlidan hammamizga nasib qiladi. Alloh Muharram oyini barchamizga muborak aylasin. Ayniqsa bu oyning 10-kunida e'tibor bilan o'tkazmoqligimizni muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigment mahsulotlar. Oq dog'i, именно vitiligo turiga qarshi. Bularda bir kurs лечения si uchta tabletka, bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy uchinchi вход dan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Обувной центр ga kirishingiz mumkin. Обувной центр ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda Abu Saxiy deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar.